Alo. Alo. Assalomu Alo. alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz, Olmaxon opa, sizmisiz? Ha, mamma. Opajonim, bugun tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Oilangizning, yaqinlaringizning barcha-barchaning baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Rahmat. Shirin hayotingiz ma'noga to'lsin. Istagan niyatingiz ijobat bo'lsin. Chehrangiz so'nmasin, hamisha kulsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, opajon. Rahmat. Opajonim, men sizni dildagi so'zlarim loyihasidan bezovta qilyapman-da. Mayli. Eshitaman. Sizga murojaat kelib tushgan, sizni tabriklash maqsadida. Aha. Kim yo'llagan deb o'ylaysiz? Yaqinlarim. Aynan kim deb o'ylayapsiz? Kelinim. Topdingiz, opajonim. O'g'lingiz Jaloliddin aka va keliningiz O'g'loyxon nomlaridan sizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat. Ular qatorida turmush o'rtog'ingiz Baxtiyor aka, farzandlaringiz Yayraxon, Ruxshonaxon, Rahmonberdilar nomlaridan ham chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat. Opajonim, ularning sizga yo'llagan dil izhorlari va she'riy guldastalari bor, o'qib eshittirsam. Rahmat, mayli. Jannat hidli onajonim. Onajon, bu dunyoda eng shirin, eng iliq so'z bu ona so'zi va siz bu so'zning egasiz. Bugun sizning tug'ilgan kuningiz. Bu kun biz uchun eng aziz, muqaddas, eng zo'r bayram, chunki siz hayotga kelgan kun. Bizni cheksiz baxtga to'ldirgan kun. Onajon, siz biz uchun dunyodagi eng go'zal, eng mehribon va eng ezgu, mehrli zotsiz. Sizning har bir duoyingiz bizni balolardan asraydi. Har bir tabassumingiz bizga quvonch bag'ishlaydi. Har bir qadamimizda sizning oq yo'l tilagan so'zlaringiz bizga kuch beradi. Hayotimizdagi har bir yutug'imiz, har bir baxtli damlarimiz sizning tinimsiz mehnatingiz, sabr-toqatingiz va mehringiz tufaylidir. Sizning mehringiz shunchalik cheksizki, u hatto so'z bilan ifoda etib bo'lmaydigan darajada ulug'dir. Bolaligimizda tuni bilan boshimizda bedor bo'lgansiz, har bir qadamimizda bizga suyanch bo'lgansiz, hatto bizdan uzoqda bo'lsangiz ham yuragingiz biz uchun urishdan to'xtamaydi. Onajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, omon bo'ling, sog' bo'ling, baxtimizga hamisha yonimizda bo'ling, sizni cheksiz hurmat bilan sevamiz deganlar farzandlaringiz. Rahmat. Ularning sizga atagan she'riy guldastalari bor, o'qib eshittirishda davom etamiz. Mayli. Hayot yo'llarimda siz buyuk ustoz, hamon yuragimda bartalak ona. Quvonchim hamisha etarman e'zoz, tavallud kuningiz muborak ona. Nurli yuzingizga boqay termulib, mehrli ko'zingiz chaqnar mardona, g'am ko'rmang ilohim yashangiz kulib, tavallud kuningiz muborak ona. Bevafo do'stlardan o'chsin mamsira, menga faqatgina siz kerak ona. O'tkinchi dunyoda bo'lmang ovora, tavallud kuningiz muborak ona. Jannatda malika bo'lasiz bir kun, Allohdan hamisha so'rayman yana, ibodat qildingiz mudom kuni tun, tavallud kuningiz muborak ona. Ozor berganlarni kechirmam zinhor, o'zingiz eng go'zal dovyurak ona, matonatli ayol, sadoqatli yor, tavallud kuningiz muborak ona. Bugun onam Rahmat. Opajonim, tavallud ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Har doim go'zallik, quyosh harorati kabi iliqlik va ayollik libosi sizni aslo tark etmasin. Sizga yaqinlaringizning samimiy tabassumlari, mehr-muhabbatlari hamrohlik qilsin. Kundalik ishlaringiz, hayotingiz doimo quvonch va mamnuniyat tuyg'ulari bilan yo'g'rilsin. Hayotingiz umr abadiy baxtli, umidbaxsh lahzalar og'ushida bo'lishiga tilakdoshmiz. Tug'ilgan kuni. Rahmat sizlarga ham katta rahmat. Kelinimga ham rahmat. Meni E'tibor uchun. dunyoga O'g'lima, keltirgan farzandlarima. aziz mehribonimni Har tug'ilgan doim kuni. farzandlaringizning ardog'ida bo'ling. Oilamizning Rahmat. Katta rahmat. o'g'il u Yana bir bora tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, opajonim. Yaqinlaringizning, oilangizning baxtiga tana joningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin. Oilaviy haj va umra safarlariga Allohning baytini ibodat qilib kelishlikka Allohimiz nasib ro'z aylasin, birgalikda borish. Mehribonim Rahmat, kattakon rahmat sizlarga. Siz Shu tilaklarim sizlarga ham. Arzimaydi opajonim. Sog' bo'ling, omon bo'ling, tug'ilgan kunlaringizni yaxshi o'tkazing. Mayli, xo'p, rahmat. Sog' bo'linglar. Yuz yoshlarga yeting opajon. Xo'p, mayli, rahmat. Saxovat seli, daryo dengizim, matonat bardosh, mehri tengsizim. Tanholar ichida tanho yolg'izim, onajonimni tug'ilgan kuni. Chiroyli